Mening survival dunyoyimda juda ham ko'p sabzilarim bor. Lekin bularga yarasha yaxshiroq fermam yo'q. Shuning uchun bugun biz mana bu yerda juda ham katta sabzili ferma quramiz. Siz videoni oxirigacha ko'ring, albatta oxirida tugatishga harakat qilaman. Unday bo'lsa qani ketdik. Birinchi bo'lib 20 blok bu yerga qurib keldim. Mening bloklarim yetarli. Endi 40 ga 40 fermani qurishni boshlasak bo'ladi. Albatta uxlashni ham esdan chiqarmaslik kerak. Bu juda ham muhim. Bu yerda bo'ldim. Hozir men endi uyimizga borib loyli bloklarni olib kelishimiz kerak. Loyli bloklar. Ulardan menda juda ham ko'pi bor. Shuning uchun bundan muammo bo'lmaydi. Qarang, ulardan mendan juda ham ko'p. Bemalol olib olsak bo'ladi. Yaxshi, olamiz. Va hozir men bu yerda sakrayman va mo'jiza bilan hamma joy to'lgan bo'ladi. 1, 2, 3. Ana, biz bo'ldik. Yaxshi. Endi esa uyimizga borib, endi ketmon va boshqa narsalarni olib kelsak ham bo'laveradi. Qanunda ketdik. Ketmon ham kerak albatta, chunki biz ferma quryapmiz. Ferma ketmonsiz albatta bo'lmaydi. Bizga albatta juda ham ko'p chelaklar ham kerak. Menda temirlardan juda ko'p bor. Chelaklarni yasaymiz. Va keyin menda birorta ham olmos qolmaganini ko'rib tushunib qoldim. Va temirdan ketmonlar yasashga to'g'ri keldi. Afsuski shunday. Shunday. Ketmonlarimni yasab oldim-da, yana bitta tunni o'tkazib yuborishga qaror qildim. Ko'rib turganingizdek aziz do'stlar, deyarli tugatib qoldim. Va nihoyat bo'ldi. Endi ketmonni qo'lga olamiz-da, mana bunday bloklarga aylantirib chiqamiz bu loyli bloklarni. Bu juda ham ko'p vaqt oladiganga o'xshaydi. Ikkinchi ketmonim va nihoyat sindi deganda mening bugun imtixonim borligi esimga tushib qoldi. Va o'zimga keyin dedim, bugunchalikka yetar dedim, chunki hozir imtihonga tayyorlanishim kerak. Siz esa obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Keyingi qismlarda oxirigacha tugatishga harakat qilamiz. Hammangizga xayr.